Bo'ldi, aka, sizga ham amal qiladi bu narsa. Assalomu alaykum. Bilasiz. Aka, Telegramga obuna bo'lgan bo'lsangiz zo'r beraman. Sraz obuna bo'lsangiz zo'r. Yo'q, obuna bo'lgan bo'lsangiz. Zo'r berib, bir autoritet Yo'q. to'rtta mana berdim beraverasiz. Bizda tanish bilish yo'q. 50 yil O'zlari to'st, aka. Hozir 200 dollar yutib olishingiz mumkin, aka. Maqsadida. Instagramda o'ziga hech narsa qilmay o'ziga obuna bo'lgan bo'lsangiz 200 mingdan. Ha, mana obuna bo'lgan. Obuna bo'lgansiz. Bo'ldi. Bu 200 mingdan. Telegramga ham obuna bo'lgan bo'lsangiz 100 dollar beraman hozir. Mana o'zi. Ko'zim oldida mana. Sizni beravering obuna bo'lganimizga. Telegramga ham kiringchi. Obuna bo'lmagan. Obuna bo'ldim. 10 ta videoga layk bosmagan sani. Bormi ismi? Bo'ldi, ana. Keyingi obunachiga qo'shib beraman. Obunachi beravering. 100 dollar ham olmasdim. Bundan keyin Mana men tanishlarimdan ham so'rayman, obuna bo'lib qo'yinglar, u shartlar bajarsin, yutib olasiz. Men bitta gap aytaman-da. Farg'ona tezkor реально hamma pul berar ekan. Ko'p odamni ko'rgan, ko'pchilik o'ylashi mumkin, tanishiga beryapti o'ylashi mumkin. Lekin 100% hamma pulni berib yuradi. Mani obunachilarim ham Farg'ona tezkordan pul olganini aytgan. Doim meni ko'rsachi, siz qachon 100 dollar berasiz? Layk bosinglar, videolarni qo'llanglar. Eng yaxshi kontent shu bola qilyapti Farg'ona shahrida. Layk bosinglar. Sizga ham omad. Rahmat, charchamang.